Assalomu alaykum aziz Lifehouse kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan g'oyatda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar, qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan bu liboslarimiz uyda va ko'chada kiyishga mos bo'lgan, kuz, qish va bahor mavsumida kiyishga mo'ljallangan ko'ylak va ko'ylak lozimlardir. Bu liboslarni buyurtma asosida ham tikib berishimiz mumkin. Undan tashqari, Telegram guruhimizga kirib ko'rsangiz, ko'ylak lozimlari narxlari bilan yozilgan. Ko'ylak lozimlarini Telegram ssilkasi orqali narx-navolarini bilib, buyurtma berishingiz mumkin. Telegram ssilkamni va telefon raqamimni opisaniyada har safar takrorlab kelayotganimdek qoldirib boryapman. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda kommentariyaga yozib qoldiringlar. Undan tashqari, qanday savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Savol va istaklaringizga vaqtida javob qaytarib borishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, albatta biz bilan bog'laning. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Navbatdagi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etib boramiz. Nafaqat liboslar, balki oyoq kiyimlari, palto, kardigan va kurtka, mavsumiy liboslar, uyda va ko'chada kiyishga mos bo'lgan milliy ko'ylak lozimlar va zamonaviy liboslarni taqdim etib boramiz. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. Uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.